Salom do'stlar, sizlar bilan men O'shamiz Bog'olov. Bugun videoda men nima qilaman? Tomni qurmayman, o'zim qilib bo'ldim. Mana uy bitdi degani, mana uy bitdi. Uy bitgani nima qilamiz degani. Bugun Bugun videoda biz maza qilib ferma quramiz. Qanaqa ferma deyishingiz mumkin? Mob ferma. Bu fermada yuzlab moblar spam bo'ladi. Ukam qilaman. Hozir o'zim qursam bo'lmaydi. Nega bo'lmaydi deyishingiz mumkin. Hozir qursam bir soat daraxtlarni cho'qaman. Bu menga yoqmaydi. Sen bir ukam bilan qilaman. Men hozir ovulni tekis qilaman. Ponni tekis, tep-tekis. Nega deyishingiz mumkin? Menga jo kerak. Mavruhlarni ham qilib tashlaymiz. Uy, nima uryapti meni? Ha, ana bu skelet bu qaysi sababi o'lar. Kameram bu chappa zetdan. Uma. Hay, voy, o'zimni kuchku. Man polmasam shuman. Unda tug'ishlik qilicha taqdilini. Bu meni o'ldiradi o'zi. Yo'q, o'zi bu meni o'ldiradi haqiqatan. Yonimga yo'q. Buni chek qo'yishga. Yo'q. Bunisi nega keladi? Oldiga bitta sababimiz. Öldürdüm. Hozir biz barmoqlarni tekis qilamiz. Ya'ni tekis qilaman. Yoki men buni pauza qilaman. Buni hozir sizlar ko'rmashingiz kerak. Shunga hozir videoni to'xtatib qo'ysam bo'ladi. Akalar, mana bugun yemini o'p tashladim. Tosh qoldi. Mana ovqatni ham ko'rishingiz mumkin, juda ham kam. Va tunov botyapti. Hozir buni pauza qildim. Ukam bilan mana shu o'rnimni tekislab tashlayman. Yoki tekislab tashlamayman. Bunda ovqat kerak. Yana mana shuni yeyman. Qamog'im bu baliq o'ynasa bo'ladi. Bu hech o'lmaydi. Hozir bu zombi pesh odamishdi. Odamni ko'shingizda ko'rsak ham. Menga ham to'g'ri, menga. Mana sizlarni zerikib qo'ydimmi? Shunga o'tgan videoni bu ham qiziq. Ayniqsa kulgili videom bitdi. O'shani ham ko'p ko'rma. Bitti. Jonajon bitta kulgili videom bu. Yana qilaman mumkin. Sen mikrofon. Zo'r bo'lyapti. Yangi mikrofon olaman. Hozir qo'llasin. Tez vaqtdan tez deb bo'lmayapti tez. Olib tashladim. Shunga mumkin. Endi maza qilib mana buni qo'yib baliqchilik bilan qilamiz. Buni sizlarga havza qilib beraman. Lekin u yoqqa keraksiz narsalarni qo'yay. Mana bu, mana bu, mana bu, mana bu, mana bu, mana bu. Mana bular. Endi buni ham pauza qilib beraman. Baliqni ham ovlaganimni. Hozir yoki pauza. Akalar, mana shuncha baliq qildim. 1805 ta qamoqni qildi. Endi ikkita ko'mamiz, o'zimizga ikkita qoladi. Eng yomoni do'stlar, videolar kam chiqyapti. Hammasi kanaldan. Ha, videolar asli ko'p chiqishi kerak edi, ammo sizlar obuna bo'lmasa. Endi video kam chiqyapti. Ana xuddi shu yerda balig'im. Pishganmi, pishirdimmi? Pishirgan ekanman. Sizlar pishirgan ekanman, sizlarga aytmasdan. Qolmasiz. Qani, hem video ukamam nega video olib nega hati video olmaganini sizlarga aytaman. Telefonini zavodi tugab qolibdi. Ha, shunday. Tugab qolibdi. Telefoni zavodi. Ammo do'stlar, videoni tugataman. Hammaga xayr.